Tushda loy ko'rishning ta'birlari. Loy va balchiq tuproq kabi tush ko'rgan kishining molidir. Pishirilgan yoki issiq loy dard-g'amdir. Uyni loy bilan suvaganini ko'rgan kishi uzoq vaqt g'amdan qutula olmaydi. Imorat qurishida ishlatilgan loy boylik va taqvodir. Balchiq va botqoqlik yoki loyga yiqilganini ko'rgan kishi qutulib chiqa olmasa vafot etadi. Kiyimlari loy bo'lganini ko'rgan kishi azob chekadi. Kasal bo'lsa, kasalligi uzoq vaqtga cho'ziladi yoki biroz boylikka ega bo'ladi. Loy yeyish g'iybat qilishdir. Loy qoriganini ko'rgan kishi yaxshi ish boshlaydi. Biror kishini loy ichida ko'rish unga kulfat kelishidan nishonadir. Unutmang, tush ta'birlari bashorat emas, hamma narsani bilguvchi zot yolg'iz Allohdir.